agar insonda meteorizm ya'ni qorinda dam to'planish dardi bo'lsa tahorat qilish bilan yil kelib tahorat sinaversa nima qilish kerak shunday vaziyatda yil qistagan holda namoz o'qishi joizmi bismillah vassalotu vassalam ala rasulullahbuni holati ikki xil holati bor birinchidan agar qorin damlash holatida agar bir namoz vaqti o'tgunchalik vaqtda toratni ushlab turolmasa inson ya'ni biror bir namozni o'qib olguncha fursat yo'qda taorat qiladi namoz o'qiyman deguncha torat sinib qolaveradi yana torat qilib yana namoz o'qiyman degancha yana torat sinib qolsa bu sohibi uzr deyiladi bu odam ba'zi odamdan bovul kelib turishi mumkin ba'zilardan qon oqib turishi mumkin ayollarda istihoza kasalliklari bo'ladi masalan xuddi shunday masalan hozir aytilngandey odamni qorni damlab yelkelib turish holati bu agar namoz o'qish vaqtigacha masalan namoz vaqti o'tib ketguncha hech iloj yo'q masalan peshin vaqti aytaylik soat birdan to'rtgacha bo'lsa shu uch soatni ichida hech bir vaqt topolmaydiki inson torat qilib namoz o'qib olishni imkoni yo'q illoki torat sinaydigan bo'lib qolaveradi unday odam nima deyiladi sohibi uzr deyiladi sohibi uzr bo'lgan odam o'sha uzr bilan torati sinmaydi masalan bir marta torat qilib torat qilgandan keyin shu uzr bilan torat sinmaydi masalan hozirgidek qorin damlashda yil kelish bilan mubtalo bo'lgan kishi ya'ni ıı, bu bilan balolangan odam shu holatda agar torat qilgandan keyin agar shu yil kelsa torat sinmaydi lekin hojatxonaga borib bavul qilsa torat sinadi nima uchun chunki bu boshqa narsa bu sohibi uzrligidan tashqari narsa u lekin o'zini ayni mana shu uzri bilan torat sinmaydi bir vaqtgacha buni rasululloh sollallohu alayhi vasallam belgilab berdilar li li kulli kulli yoki vaqti aytdilarkiyoki istihoza ayol har namoz vaqti uchun bitta torat qiladi dedilar demak sohib uzrlar o'sha nimaga istihoza ayolni holatiga qiyoslanib ulamolar aytishganki har namoz vaqti uchun bitta torat qiladi mana shu olgan tohrati bir namoz vaqtiga yetadi mana bu sohib uzrni holati keyin ikkinchi holat ikkinchisi bu birinchisini hozir aytdik mana sohibi uzr bo'lgan holat ikkinchisi sohibi uzur, uzur emasda masalan eplab namoz o'qisa bo'ladi masalan ha kelavermaydi lekin like, qorin damlaydi qisib tursa o'tib ketadi masalan ya'ni qorni o'zi chidab masalan qornini qisib tursa toorat sinmaydi unday bo'layotgan bo'lsa iloji boricha torat sindirmaslik kerak namoz o'qish kerak ya'ni qisgan holatda namoz o'qia o'qisa toratsiz o'qib nima qilinmaydida o'sha holatida masalan o'qisa o'zi aslida qistab turgan holatdagi torat namoz makruh deydi ulamolar masalan hojat qistab turganda qorni masalan damlab turganda shoshilib namoz o'qiydi hushu huzursi bo'lmaydi namozda hushi huzusi d lekin bu odam uzurlik holatda shuning uchun qorni nima kelsa kelgan joyida masalan chiqarib yuboraversin deyilmaydi uni iloji boricha toratda sindirmaslikka harakat qiladi ammo ushlay olmasa bu birinchi aytganimiz sohibi uzr bo'ladi buni hukmi hozir aytganimizdek allohu alam